Toza yo'ldan qachon chiqdi ekan, o'rtoqlar? Biladiganlar bormi? Necha so'm bo'ladi? Biza Xivadan to'lasak, toza yo'ldan bir deb ko'radi. Biladiganlar kommentda yozib tashlanglar shuni, necha so'm bo'ladi yoki bo'lmasa o'tib ko'rganlar bormi? Puldan стоит mi? Maksimum necha tezlik bo'ladi deb o'ylaysizlar? 130da turibdilar, rasmi ekan shu. Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Nima? Toshsak. Odam bilan bir narsadan. Gömmə yeşmədəmiz azı bir də xudo xohlasa gömmə pişdi. Gömmasin berasizmi? Keyingisan ko'rdak, xudo xohlasa katta ko'rdak. Inshaalloh. Kelaverasiz. Ukam-ku. Ha? Kim? Ben tarafmi? Bo'ldi, bo'ldi. Köynekdeki hergize, Bişkek'te kupaştalı hergize. Apa bir oradan olun oynayman der. Apa bir oradan olun oynayman der. Gel demesin aydın yine şehrinize. Gel demesin aydın yine şehrinize. Oyna oyna, çevirmen atamam. Ağlaman desen 1 milyona satamam. Oyna oyna, çevirmen atamam. Ey zor oynasan, arzara satamam. Assalom degani mehrning koni. Sizga bo'lsin shu aziz kalom dermiz sizlarga. Salom, assalom. Asalxondan assalom hammaga. Yaxshimisizlar? Bugun Hazorasp belida Sanobar to'yxonasida состав imiz bilan birgalikda qizlar bazmini o'tkazamiz, xudo xohlasa. Hamma jamu jam. Бабушам keldi bugun. Hamma shu yerda. Assalomu alaykum. Buxoro. Shunaqa gaplar o'rtoqlar bizada. Nima yangiliklar endi olamda? Asalxon, Yangilikni zo'ri bizada bo'libdi. Xudo xohlasa tez kunda premyera. Sog' bo'linglar. Yangi qo'shiqlarni kutib qolinglar. Xudo Qandı yürek, indi doğru sözünü aytmaqım gerek. Şu balağa bering meni canaba. Olmasınız qiziniz xafa. Qiziqarli bo'lgan. Lekin negadir buni yuzimga kep aytishga hech kim jur'at qilolmagan. Tulkimisiz, arslonmisiz? Assalomu alaykum. Hammalaringiz yaxshimisizlar? Aziz kuzatuvchilarim, harmanglar. Bizayni Xudo xohlasa bugungi обед ki xizmatimizga yo'lga qarab yo'lga chiqdik. Yo'lga chiqdik. Bugun ham asal va xudo xohlasa Men shu men hammaga yaxshi kayfiyat, multfilm.